Assalomu alaykum. Sherchesni kanalimizda finalni boshlash arafasidamiz. 160 donagina biletimiz qolgan. Arzon narxda bo'lgandan keyin ko'pchilik gazini bosyapti va стоящий mashinalar qilganmiz. Mashinalarni sanab o'taman. Yaxshilab e'tiborli bo'ling. BYD Song Plus chempion avtomobili. Yoradiganidan, xudo xolasa, super иномарка O'zbekistonda, ayniqsa Toshkentda, shaharda judayam популярный bo'lyapti bu mashina va o'zimizni Akula mashinamiz, O'zbekistonda mashinasi, Malibu 2 mashinasi ham qo'shib yubordik. Ana siz uchun zo'r imkoniyat. Bundan keyin esa katta bolalarda avtomobili bo'lgan Gentra va bir dona emas, ikki dona Cobalt toychog'imiz ham bor. Yetmaganiga ana 3 dona Spark, 1, 2, 3, 8 dona mashina 1500 rublga aynan sizni xonadoningizga borishi mumkin. Demak, 9000 tanga va 250 ming so'm evaziga. O'yinda qanday qilib qatnashaman deysizmi? Mana bu yerdagi nomerimiz bor. Mana 7965 120 97 97 raqamiga saqlanib qilib Telegramdan yozing. Hamma ma'lumotni yigitlarimiz bilan birgalikda, o'zim ham shu nomerga yozsangiz javob beryapman. Chiroyli tarzda o'yinlarimizni tushuntiramiz va karta raqamlarini beramiz. O'tkazmani amalga oshirib, chek, ism va telefon nomeringizni qoldirsangiz bo'ldi. Albatta, iloji boricha o'zingizni telefon nomeringizni. Telegramdan yozib bo'lmay qolsa, ya'ni undov belgisi chiqib qoladigan bo'lsa, do'stingiznikidan, yaqinlaringiznikidan yoki bo'lmasam qarindosh urug'nikidan Telegramidan bizga yozing va o'zingizni ism, familiyangiz bilan telefon nomeringizni qoldirsangiz, biz ertaga mashina yutgan vaqtingizda sizga mashinani topshiramiz. O'zbekistondan topshiriladi hamma mashinalarimiz, butun dunyo bo'ylab qatnashishingiz mumkin. Kommentariyada albatta biletlaringiz borgan bo'lsa, biletlarim kelgan, o'yin ishonchlimi yo'qmi, o'sha narsalar haqida ham yozib keting. Nimaga? Chunki yangi kelgan подписчик larimiz, bizni yangitdan ko'rayotgan подписчик larimiz uchun bu ishonchli o'yin ekanligiga yana bir karra isbot bo'ladi va mana shu toychoqlar, 8 dona mashinadan biri tezroq egalarini topadi. Layk bosishni ham unutmaymiz. Hozirda 160 dona biletimiz qolgan. Pastdagi nomerga Telegramdan aloqaga chiqing, yozing, успеть qiling, super final sizni kutyapti. Avtomobillar nasib qilsa, xudo xohlasa, mashina topshirishlari ham очередь bilan berilyapti albatta. Chiroyli tarzda YouTube kanallarimizga joylab boryapmiz. Bizda kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga подписка bosib qo'ying. Nimaga? Chunki yangi videolar, yangi mashina topshirishlar qo'yilgan vaqtida sizga xabar bo'lib borib turadi. Omadli bo'lsin, Sher Chestniy kanalida честный o'yinlar bilan sizni kutib qolamiz. Omadli bo'lsin.